Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi video lavhamizda dunyodagi eng ixcham va yengil yer ustki lazer skanerini ko'rib chiqamiz. Uning balandligi atigi 15 santimetrni tashkil etadi va og'irligi 1 kilogrammdan kam. O'zini kichik ko'rinishiga qaramay, BLK 360 yuqori sifatli yer usti lazer skaneri va atigi 20 soniyada to'liq 3D nuqtalar bulutini va HDR panoramali tasvirini yaratadi. Eng muhimi, bu yer ustki lazer skanerida VIS texnologiyasi ham mavjudligi ish jarayonini har bir stansiyalardan olingan ma'lumotlarni ortiqcha marka va sferalardan foydalanmasdan stansiyalarni bir-biriga aniq va tez ulashga yordam beradi. Leica BLK 360 arxitektura, qurilish, BIM loyihalari, sanoat obyektlari uchun ideal yechim.